Bugun havo ancha yaxshi. Albatta, bugun quyosh chiroyli chiqibdi. Senga nima bo'ldi, do'stim? Ahvoling ancha og'ir-ku. Quvvating juda kam qolibdi-ku. Senga zudlik bilan quvvatlovchi qurilma kerak. Menga yordam kerak. Mana senga biz yordam beramiz. Menda quvvatlovchi kabel bor. Rahmat sizlarga, iPhone va Samsung. Meni quvvatim ko'pga yetmadi. Xavotir olma, albatta bir ilojini qilamiz. Yo'lda davom etaylik, bir ilojini qilamiz. Ha, davom etamiz. Men suvga tusha olmayman, quyib qolaman. Men yordam qilaman. Biz ipfonilar suvda ham quymaymiz. Endi nima qilamiz? Bir ilojini qilamiz, amollaymiz. Biz kema yasashimiz kerak. Meni kechiringlar, do'stlar. Do'stim, sendan xafa emasmiz. Seni holingni tushunib turibmiz. Rahmat, do'stlar. Kema yasaymiz. Ha, men yordam beraman. Xavotir olma, biz kemani suvdan o'tkazamiz. Ha, yog'ochlarni egamiz, kemani yasaymiz. Albatta, biz ham o'tirasan, biz eshqa keshamiz. Mana ko'lmakdan ham o'tib oldik. Menga zudlik bilan quvvat kerak. Albatta, senga quvvat topishga yordam beramiz. Menga yordam kerak, quvvatim qolmayapti. Senga yordam beramiz. Salom, do'stlar, men Power Bankman. Do'stlar, rahmat sanga, Power Bank. Rahmat senga, do'stim. Rahmat katta.